أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم دوستلار بگن سیزلر بلن مرشوش سحر حقده و علامتلار معالجز حقده صحبت لشمز مرشوش سحر ساچلگان سحر دیگن بولب بو تور سحر ده سحر تلسماتلار سوگ تپراق و خوب دام سالب و ایچی گه ایشی کالدالرگه ساچب گیتلده. کپینچه بو ترده رابط سحر نقلب ینگی کرن کیاولار ویگه ساچلده. نتیجه ده اولار ارتسه ده باغلانش پیدا بولده. اوز وقت ده آل دالن مسه ارتلرده ساوخچیلک پیدا بولده. اثارات امور بوی سر جنجل بر آیلگه ایلال بولدلر. ایش یولارن باغلش ترلر هم شو سل ارخاله قلنده. شرکی تلزماتلار روحی زهر که به وجود که اتب اوز تاثرانه کرسده باشلیده. ایشلر تخ تخ توخته ایده. کندن کنگه غشلیک سقلیش آرتب باره ایرده. اوز اوزدن آیل عزالار ارتسی یامانلشه جنجللر توس اولا باشلیده. من یشگن قشلاق وقشتن کلگن یلم قریب برچه تویلردن سون کلن کیوغلارن رابط سهرگه قرشه رقیه قلدیک. بر کچه ده اوچ تورده توی بلده. Men uxlamay tahoratda o'tirardim. Albatta hammasidan kelishardi. Keyingi yil 70% ga tushdi. Keyingi yil esa 50% ga tushdi. 3-4 yillardan to hozir birorta ham qayt qilinmadi. Sehrgarlar ishlari befoyda bo'lishini bilib to'xtatishdi. Bu ish buncha kimga kerak bo'ladi degan savolga javob shunday. Har 10 ayoldan bittasi chiroq suv ichib nasibador bo'lgandan so'ng hammasi jinlarning qistovi bilan yengillik uchun ya'ni o'zlaridagi qaqshoq og'riqlardan qutulish uchun o'z jinlariga bo'lsa-da qilaveradilar. Qaytarilganda battar aziyat chekadilar. Chiroq suv ichi bo'yniga olish shayton iskanjasiga o'z ixtiyorlari bilan kirish deganidir. Shundan so'ng ular ixtiyorlari o'zlarida emas, jinlar qo'lida bo'ladi. Jinlar xohlasa bas, u o'z ukasiga ham sehr qilishga majbur. Bo'yin tovlasa tunda badanlari o'yilib-o'yilib og'rib chiqadi. A'zoyi badani ko'karib ketadi. Narkomanning og'rig'i kabi bir og'riq vujudini qoplab oladi. Shundan yengil bir chorasi quloqlariga shivirlab aytilgach, ishni so'zsiz bajarish bo'ladi. Qo'liga tuproq yoki ipni olsa, quloqiga nima deyishni aytib turuvchilar bor. Ba'zilar hasad qilib ipni o'z ixtiyorlari bilan oladilar. Sham yoqib madad so'raydilar. Odamzodni rasvo qilish partiyasi a'zosi bo'lgan muakkal jin darhol yordamga yetishadi. Shuning uchun nasiba oluvchilarga gapimiz budir. Do'stim, nasiba bersalar qabul qilmang. U sizni jahannamga nasibador qiladi. O'z yaqinlaringizga xoin qiladi. Jinlar olamiga o'yinchoq bo'lib qolasiz. Qutulmaysiz, umr bo'yi ularni zulm quroliga aylanasiz. Oxiratda esa zolimlar safida turasiz. Ular iskanjaga olib azob berayotgan bo'lsa, taqvoli ruqyachilarga boring. Faqat shar'iy, halol usullar bilan xalos bo'ling. Marshus sehri alomatlari. Oyoqlar to'pig'igacha qizib og'rishi. Sehr sochilgan joyni birinchi bosgan kishining oyoqlari qattiq og'riydi. Oyoqda ko'chma og'riq sizib yuradi. Qo'ymishdan oyoq uchiga borib kelib turadi. Ruqiya o'qilganda tizzadan oyoq uchiga tortib og'riq paydo bo'ladi. Oyoq uchlari bijirlab g'alati bo'ladi. Tushdagi alomatlari olovni bosib olish, ilonni, chayonlarni bosib olish, chirkin najas suvlarni bosib olish. Qaysi tur sehr qilinganini bilish uchun o'qilgan istixora namozidan so'ng tushda bu alomatlarning biri ko'rinadi. Avvalo sehr sochilgan joydan uning kuchi yo'qotilishi lozim. Yo'qsa ruqyaning foydasi oz bo'lib, muolajasi uzoq cho'ziladi. Bir chelak suvga 7 qoshiq osh tuzi yoki dengiz tuzi solib, so'ng 7 qoshiq sirka solib unga barmoqlarini kiritib 70 marta zilzala surasini dam soladi. So'ng sehr sochilgan deb gumon qilingan yerlarga sochib chiqiladi. Sochayotgan kishi ushbu oyatni tinimsiz o'qib sochishi kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Ma
جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Sojib bo'lgach qiblaga yuzlanib ushbu oyatni bir necha marta o'qiladi. So'ng duo qiladi. Duo ijtihod qilinib qilinadi. Ya'ni Allohdan bu amal sababidan sehr ta'siri yo'qolishini so'raydi. Bu amalni 3 kun takrorlasa yaxshi bo'ladi. Arabchada yozishni bilganlar zafaron bilan ushbu oyatlarni oddiy oynaga yozib, bir chelak suvga yuvib olib, so'ng sochib chiqsa ham bo'ladi. بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين بسم الله الرحمن الرحيم وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Tozalash amali qilinayotganda uyga kundur tutatib qo'yilsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Yoki fakkus sehr ruqyasi vaqtida kundurga dam soldirib, rabd sehri qilingan uy ichida 3 kun tutatilsa, sehr o'z kuchini yo'qotadi. Marshush sehri vujudga kiradigan o'rin 2 oyoq bo'lgani bois, dengiz tuzi solib o'qilgan suvga oyoqlarni solib o'tirish oson ketishiga sabab bo'ladi. Bir tog'ora suvga bir piyola dengiz tuzini solib eritiladi. So'ng uni oyoq kuymaydigan darajada isitiladi. Oyoqlar to'pig'igacha suvga ko'milishi lozim. Shu vaqtda sehr ochuvchi ruqya qilinsa yoki eshitilsa, sehrning ketishi oson bo'ladi. Yarim soat o'tirgach suvni bir chekaga chuqur kavlab, tashlab ko'mib tashlanadi. Shunda u boshqalarga aziyat bermaydi. Bu amal qilinayotganda o'sha sehr muakkallari bo'lgan jinlar kelib, sehrni chiqmasligi uchun qo'llaridan nima kelsa qiladilar. Afsunlar o'qib sehrga quvvat beradilar. Shuning uchun ham ruqya vaqtida bemor bezovta bo'ladi. Muakkal jinlarni yaqinlashtirmaslikning bir yo'li kundur tutatiladi. Uni tutatib qo'yib, amallar bemalol qilinaveradi. Ular yaqin kela olmaydilar. Ular uchun zaharli gaz kabi tarqalgan kundur tutuni bemorga Allohning izni ila himoya bo'ladi. Bemalol sehrni chiqarib yuborishiga osonlikni ta'minlaydi. Uyining to'rt burchagiga oyatul kursini tahsin niyatiyla o'qib qo'ysa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Sehr yangi qilingan vaqtlarda ketishi oson bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan vujudda mustahkamlashib boradi. Shuning uchun ham eski sehrlarga ko'p vaqt muolaja olib borish kerak bo'ladi. Lekin nusrat Allohdan, umidsizlikka tushmaslik kerak. Inshaalloh har bir ish o'z natijasini berajak. Mustahkam iroda ila oldinga, faqat oldinga intilish lozim.